bo'lsang-chi, Emi, qo'ng'iroq chalindi, eshitmadingmi? Kech qolamiz. Yugurdik. Voy, yur. Tezroq, kech qolmaylik. Ha, keldingizmi, bola qoling. Marhamat. Kechiring. Kechiring. Jim, bayram tuxumi haqida hikoyani tinglang. Qadim-qadim zamonda qish juda ayozli kelibdi. O'rmondagi jonivorlar yegulik topolmay qolishibdi. Shunda ularga odamlar yordam berishibdi. Qor eriy boshlaganida jonivorlar yangi do'stlariga o'z minnatdorchiligini bildirmoqchi bo'lishibdi. Tovuqlar tuxum qo'yibdi. Jonivorlar esa ularni turfa xil ranglarga bo'yashibdi. Chaqqon quyonlar ularni bolalarga tarqatishibdi. Shu tariqa bu sevimli bayram tusiga kiribdi. Quyonlarga bo'lgan mehr-e'tiborni ko'rgan tulkilar ham bolalarga tuxum tarqatishni istab qolishibdi. Ammo tulkilar bu ishni jon dillarini berib bajarishmabdi. Bayram tuxumlarini bezash o'ta murakkab ish edi. Tuxumlarni yashirish o'ziga xos qobiliyat talab etardi. Ko'p savatlar bo'sh qolardi. Asta-sekin bayramni nishonlamay qo'yishibdi. Ey jam, tinglar. Jonivorlar yig'ilib, mutlaq keyin bayram tuxumlarini faqat quyonlar tarqatadi degan qarorga kelishibdi. Quyonlarga ichki quvvat va jasurlikni beruvchi timsol, oltin tuxumni topshirishdi. Bayramga hech qanday ziyon yetmasin deya. Biz quyonlar oltin tuxumni ishonchli yerda avaylab asraymiz. Tez orada har biringiz dunyodagi barcha bolalarga quvonch va baxt ulashuvchi bayram quyoni bo'lish uchun imtihon topshirasiz. Hali erta. Bu bizga bayram quyonining qanchalar ahamiyatga ega ekanligini eslatib tursin. Emi. Qachondan beri quyonlar uchun tuzoq qo'yadigan bo'ldik? Ular nima rejalashtirishyapti? Oltin tuxumimiz. Naqadar chiroyli! Zo'r! Oltin tuxum bizniki! Kimmi unga? Oltin tuxumni shu yerga yashirishgan ekanda. Oltin tuxum! Quyonlar maktabi, sarguzashtlar olami. Shirin ekan. Salom. Xayrli tong. Bu nima ekan? Zo'r. Salom do'stlar, qalaysizlar? Zo'rmiz. Ajoyib. Zo'r. Qalaysan? Nima keltirding? Xo'sh,
Mana, chaqqon xaridor degan yangi do'kon ochilibdi. Juda uzoq ekan, borguncha oyog'im uzilib tushadi. Kim sizga piyoda boramiz, deyapti? Hey, tinchlan do'stim, hozir boplayman. Bo'sh. Zo'r o'ylabmanmi? Chakemas. Sakraymas. Juda sas. Oppa. Boplading, qoya. Zo'r bo'ldi. Voy, qarang, bu jasur quyonlar sardori-ku. Salom. Chakemasan. Kim, menmi? Ha, bo'lmasam-chi. Seni bayram kuni peshinda, eski omborxona orqasida kutaman. Oh, rahmat. To'xta. U yerda nima bo'ladi? Seni sinovdan o'tkazamiz. Qo'rqmasang kel. Uchrashguncha. Zo'r. Aql bor qilmaydi, Max. Bu jiddiy sinov. Max, chindan ham jamoaga a'zo bo'lmoqchimisan? Jasur quyonlar jamoasi azaliy orzuyim-ku. Ular dov yurak va jasur quyonlar. Bunda imkoniyat bir marta beriladi. Ha, biz-chi? Bizni tashlab ketarkansan-da. Ha. Yo'q. Jamoaga a'zo bo'lsam, sizni ham olib boraman, kelishdikmi? Kelishdik. Rostami? Aniqmi? So'z beraman. Zo'r bo'ladi, faqat bilasizlarmi? Haliga tuzukroq kiyim topishimiz kerak. Ajoyib ekan. Bo'ldimi? Ketamizmi? Yaxshi. Yaxshi do'kon ekan. Max qayerda qoldi? Xo'sh, nimalar olding? Qora. Hey, meni kutmay ketib qopsiz. Nima qilyapsiz axir? Kel, xarid qilgan narsalarni tomosha qilyapmiz. Birga borgach birga qaytiladi, agar bilsangiz. Qara, Ron singlisiga nima olibdi? Senga ham yarashadi. Hazling qursin. Voy, chiroyli ekan. Menga bering. Evaziga nima berasan? Ha? Mana buni. Yoki. Mana buni. Bu nima? Quyonlar maktabi? Qiziqarli hikoyalarmi? Qaytarib ber, yomon ekansan. Qumlarni bezash chog'ida quvonchdan porlaydi quyon ko'zlari. Ber meniki. Imtihonni 5 ga topshira olmaganlar bayram quyoni bo'la olmagay hech. Quyonlar maktabiga kirish yagona orzuyim. Rostami? Men xotinim mavjudligiga ishonsang, qo'ysang-chi. Albatta ishonaman. Kitobni qaytarib ber. Marhamat. Ey! Voy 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 voy. Bum bum. Bo'plading qoyil. Ol. Rahmat. Hey, nega kichkinalarni xafa qilyapsiz? Dov yurak qo'yon bo'lay desang, landa vur bo'lma, do'stim. To'g'ri. Yana boshladingmi? Max, samolyotdan tush. Xo'sh, kim landa ur ekan? Yana balandroq uchir. Nima desang shu? Ohoho! Oliy uchuvchilik san'ati. Voy qoyil! Ajoyib. Men dov yurak quyonman. Men jasur quyonman. Voy! Uni tezroq pastga tushirsang-chi. Voy, juda uzoqlashib ketdi. Boshqaruvni yo'qotib qo'ydim. Nimalar deyapsan? Voy, yo'q. Qoyil maqom. Balandligini. Kichik yoshdagi bolalarning ota-onalari diqqatiga juda ehtiyot bo'ling. Ayni damda o'rmonda yurish o'ta xavfli. O'rmon mevalari, qo'ziqorin terishga bormaganingiz ma'qul. Makkor tulkilardan ehtiyot bo'ling. Makkor ay
tayyor tilkilar o'rmonda yurar, doim o't ustida yotadi, o'z o'ljasin kutadi. Tulkilarga yemish bermang, ularga yaqinlashmang. Bu hayotingiz uchun xavfli. Zar, bayram quyoni kelibdimi? Ajoyib! Rahmat, bayram quyoni! Mehribon bayram quyoni! Oltin tuxum ularda bo'lgani uchun hamma bayram quyonlarini yaxshi ko'radi. Bizni esa yomon ko'rishadi. Yorta bering! Voydat, qutqaring! Yordam bering! Yo'q, yo'q! Qutqaring! Iltimos, yo'q, yo'q, yo'q! Oyi, bilasizmi, hozir nima ko'rdik? Ha, uchar bayram quyonini-da. Voy! Axir bu. Voy! Bu uzoqdan boshqariladigan MS-99 samolyot-ku. Gap sochini bas qiling-da, uni ushlang, bola xola. Yo'q, yo'q, yo'q! Bruno, ushla! Voy! Yo'q, voy, voy. Ana, shunday. Tezroq turing, ortidan quving. Yugur, yugur, Bruno. Yugur. Bola qol, Bruno, yugur. Yo'q, panjangni tort. Yo'q. Hozir men uni. Samolyotga yetkazmang. Ha? Ehtiyot bo'ling, iltimos. Gapimni eshityapsan, to'xta, to'xta sen-chi. To'xta sen-chi deyapman. Yo'qol! 15-chi qoida. Mo'yqalam va bo'yoqlar bilan tuxumlarni bezaymiz. Endi biz... Diqqat bilan tinglang. Jimlik saqlansin. Bobojon, bu biz emas. Tushunmadim. Bu yana nimasi bo'ldi? Ha? Voy, yo'q, yo'q. Voy, dad. Voy. Yo'q. Hey, tirikmisan? Sen farishtamisan? Quyonlar makonidamanmi? Sayohatchi quyon, voy. Men Emiman. Sen-chi? Men Maxman. Qanaqa kiyinib olgansiz? Qayerga kelib qoldim? Nima deyapti? Bolajon, hech qayering lat yemadimi? Demak bu o'sha quyonlar maktabi ekanda, a? Bo'lishi mumkin emas. Chindan ham mavjudmisiz? Ha, tushunmadim. Ha, albatta mavjudmiz. Kitobni o'qi deyma. Biz bo'lg'usi chaqqon bayram quyonlarimiz. Bildingmi? Ha. Chaqqon bayram quyonlari? Ha. Aql bovar qilmaydi. Shahardagi do'stlarimga aytsam ishonishmaydi. Qani seni yaqinroq ko'raychi? Nima? Shahardan uchib keldingmi? Rostdanmi? Zor-ku! Uzoq yo'l bosib kelibsan. Sabzli sharbat senga yana kuch bag'ishlaydi. Sabzi? Yo'q, yo'q, rahmat. Uyda mineral suv icharman. Hozir yo'lga tushmoqchimisan? Afsus. Albatta. Nima, o'rmonda nima qilaman? Balki senga yordam kerakdir. Yo'q, yo'q, bu zamonaviy texnologiya o'zgacha salohiyat talab etadi. Shunday ekan, siz esa o'qishingizni davom ettiravering, bora qoling. Mayli, mayli, o'zing bilasan, darsni davom ettiramiz. Erdi, eshitdingmi? Tezroq yur, bo'la qol. Ketmasa bo'lardi. Yur. Sen bilan birga uchsam, maylimi? Men bilan uchish? Ha, bemalol. Faqat parvozga hozirlik ko'rib olishimiz zarur. Maylimi? Voy, voy. Voy, dahshat! Endi shaharga qanday qaytasan? Senga aytdim-ku, bu yerdan o'rmonga chiqa olmaysan. Sizlarni qamab qo'yishganmi? Biz bu yerda yovuz tulkilardan himoyalanamiz. Siz o'sha panda vaqt tulkilardan qo'rqasizmi? Men ularni bir soniyada yo'q qila olaman-ku. Ya! Voy. Voy. Ha, bunga ishonish qiyin. Qoidani bilmaysanmi? Ayyor tulkini faqat bayram quyoni yenga oladi. Nima? Juda kulguli. Shaharliklarni bilmas ekansan. Oy, maqtanchoq. Ay, shoshma. Eshik kaliti kimda bo'ladi o'zi? Bir o'zing? Yayo, seni hech qayerga qo'yib yubormayman. Tulkilar shuni poylab yurishibdi o'zi. Kimdir kuzatib qo'yishi lozim. Ammo bunga vaqt yo'q. Bayramdan keyin esa. Bayramdan keyin? Yo'q, yo'q, hozirroq uyimga qaytmoqchiman. Iloji yo'q.
biroq uyingdagilarga kabutarlar orqali xabar jo'natishimiz mumkin. Ota-onam yo'q, shunga qaramay shaharga qaytishim zarur. Yotoqxonada o'zingga bo'sh o'rin toparsan. Mashg'ulotlar soat 8 da boshlanadi. Maktab qoidalari bilan seni Emmi tanishtiradi. Yotoqxona? Qoidalar? Bu men uchun emas. Sal qolsa kalitni yo'qotardingiz. Rahmat. Parishon xotir bo'lib qolibman. Kim u? Hermiona xona muallimamiz. Kalitimni qayerdan olding? Bu muhim emas. U hamma narsani ko'radi va biladi. Kun qanday yaxshi boshlangan edi-ya. Oltin tuxum shundoqini tumshug'masi ostida ekanmi? Bu haqda endigina bildingizmi? Doim onangizni sharmanda qilasiz. Xatoingizni to'g'irlash uchun imkon beraman. Oltin tuxumni qo'lga kiriting. Shunda biz bayram tilkilari bo'lamiz. Chaqqon yoqimtoy quyonvoylarning esa kuni bitadi. Ha. Ko'sanchi. Chi bu nima ekan? Oh, tulkining boshi. Dahshat. Hey, uyqchi, uyg'on. Nima? Qayerda? Qachon? Hali ham shu yerdamanmi? Men esa dahshatli tush ko'rdim deb o'ylagandim. Dahshatli? Qo'y sen-chi. Bu yerlar juda ham chiroyli va maftunkor. Hali o'zing ko'rasan. Nima? Ertalab soat 6? Odatda bu mahalda shirin uyquda bo'lardim. Voy. Aha. U yerdagi osilgan nima? Nima? Ha, kalitga o'xshar ekan. Chalg'ima, ketishimiz kerak. Pastga tush, gap eshitasan. To'g'ri, bu kirish eshigining ikkinchi kaliti. Soatni ochsang, xo'roz qichqiradi. Endi soatni ocholmasliging aniq. Xo'roz har soatda qichqiradimi? Yur. Adashmasam senga nima kerakligini bilaman. Nonushtaga shirin kulcha va qaynoq shokolad. Ikki hissa ko'pirtirilgan qaymoq ham. Endi qo'lni oldinga cho'zib, chuqur nafas olamiz. Nima? Ertalabki badan tarbiya? Ertalabki badan tarbiya quyonlarni chaqqon qiladi. 10-chi qoida. Yo'q, rahmat. Ertalab iliq dush qabul qilmasdan uyg'ona olmayman. Iliq dush, u nima nazarda tutyapti? Erta yotib, erta uyg'onsang, kuch quvvatga to'lasan, ishon. Sovuq suvda cho'milsang, agar yenging yadirab, tetik bo'lasan. La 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 la. Nima, sizda elektr toki yo'qmi? Haligi uning yordamida chiroq yonadi. Voy. Iliq suv ham yo'qmi? U nimaga kerak? G'alati ekansan. Tovba. Suvsiz ham yuvinish mumkin. Uf, nima bu? Bumi? Bahor ifori? Mana, bahor ifori. Hayotdan juda orqada qolib ketibsiz-ku, a? Tulkining boshi. Demak, bayram xavf ostida ekanda. Shunga o'xshaydi. O'quvchilarni tezroq ogohlantirish lozim. Sabzali bashoratni hozircha sir tutamiz. Vahimaga tushish yaxshi emas. Endi nima qilamiz, Ehtiyotkor bo'lamiz.
ichki quvvatimizga ishonmog'imiz darkor. O'rmonda yashiringan tulkilar haqida so'zlab beraman. Anqaygudek bo'lsangiz, kutilmaganda hamla qilib olishadi. Izlar hayotingizni saqlashingizga yordam beradi. Ularni diqqat bilan o'rganing. Men aytay. Luiza. Borsak, Skons, Turkiya. To'g'ri. Juda sos. Bu nima? To'g'ri, bu rezinali takcharimizlari. Demak, u shaharlik quyon. Oyog'ingni partadan ol. 24-chi qoidani takrorlaymiz. Gapirishdan oldin paydangni ko'tarishni odat qil. Asta sekin o'rganib olasan. Ko'rsatkich shamol yo'nalishini ko'rsatadi. Tulki sizni payqab qolmasligi uchun qaysi tarafga yugurish lozim? Men bilaman. Xo'sh, Aleks. Mana meni javobim. Voy. Aha. Ammo bu noto'g'ri, Aleks. Ha? Nega noto'g'ri? Asta sekin o'rganib olasan, Aleks. Bu yerda bo'lmag'ur narsalarni o'rganyapsiz. Tulkini ko'rdingmi? Oyog'ingni panjangga olda qochib qol, tushundingmi? Shu ham muammo bo'pti-yu. Shaharliklar sport bilan shug'ullanishadimi? Bo'lmasam-chi, paxmoq itni yurish samolyotda parvoz qilish degandek. Haliga bu yerdagi zerikarli. Voy, zo'r-ku, ha? Bu yerda bayram quyoni nomi uchun o'tkaziladigan sinovlarga tayyorgarlik ko'ramiz. Qoyilmaqom, bu axir. Ajoyib, to'g'rimi? Ha. Hozir g'oyib bo'lish trukini bajaradi. Qarab tur. Nima? Tushunmadim. Tuxumlarni yashirayotganimizda bu juda ham muhim. Qoyil vosita quloqqa tegaldi. Men esa to'rtta quloqqa tega olaman. Rostdanmi? Ha. Qani qanday qilishni ko'rsat? Men ham tezroq o'rganib bo'lay, iltimos. Tezroq iloji yo'q. G'oyib bo'lish trukini ko'p mashq qilish kerak. Bu nimasi? Asta sekin yerga tushni ham o'rganib olarman. Rostdan aytsam, bu yerda uzoq qolib ketdim. Bo'pti, men ketdim. Siz esa zerikarli mashg'ulotlaringizni bemalol davom ettiravering. Lanata. Ko'zoyragimni qayerga qo'ydim? Ha, eslolmayapman. Mana topdim. Zo'r. Xo'sh, ko'raylik-chi. Bu yerda yana qanday makaronni reja tuzyapsan? Bo'lishi mumkin emas. Arra yaxshi ishlayapti. Ertalab buni ishlatib ko'rgandim. Faqat zanglarni tozalash kerak. Ha, iflos ish toyi menga qoladi. Men siz ahvoling nima kechardi? Ishdan boshim chiqmaydi. Ishlayver, Bruno. Hali erta. Shoshilmay ishlayver. Yasor, tuzoqqa kimdir tushdi, adashmabman. Xo'sh. Mazali o'ljamiz kim ekan? Bayram surprizimi? Onajonimiz xursand bo'larkanda. Yo'q, adashyapsan. Meni yeb bo'lmaydi, eshityapsanmi? Men zaharlanganman. Mashinalar tutuni yomon ekologiya degandek, xullas, oyinga yoqmasligi aniq. Voy, iltimos, menga rahmingiz kelsin. Istaganingizni oling. Qalbog'im, purkagich yoki tish yuvish vositasi nima?
sizga juda asqotardi ishoning. Kechirasizlar azizlarim, quyonlar maktabga shu yo'ldan borsam bo'ladimi? Maktabga emas, oyimni qozoniga chesan. Kela qon, Bruno seni yeb qo'yadi. Voy! Yo'q, Bruno bu tuzoq. Hermiona xonim. La fashaylar, ishni pachavasini chiqardingizmi? Yashirin. Hozir seni tutaman, yaramas uzun quloq. Qayerga qochyapsan? Voy! Voy! Qochnik, tezroq. Qochib ketyapti. Ey, yaqovlar, meni pastga tushursangizchi. Bu yerda turkilar, tuzoqlar. Har qadamda tuzoq. U qochishga urinibdi. Esing joydami? Eshikni ochib qoldiribsan. Bu bilan barcha o'quvchi quyonlarni hayotini xavf ostida qoldirgansan. Kalitni qayerdan olding o'zi? Kalitni olish taqiqlangan demaganmidim senga? Sen bilan keyinroq gaplashamiz. Turkilar biram qo'rqinchlikki. G'irtin tag ekan. Bu juda ham xavfli. Shaharlik maqtanchoq. Nimasini aytasan? Meni qutqarganingiz uchun haligi rahmat. Aslida bu shart emas edi o'zi. Rostdanmi? Shunday deb hisoblaysanmi? Zerikib ketdim. Voy! Ha? Voy! Sardor bergan nishonim. Voy! Voy! Uni qayerda tushirib qo'ydim-a? Voy! Iya. Endi nima qilaman? Yo'q. Bu yerdan qanday ketaman? Urinishlarim bekor ketyapti. Balki chiqib keta olarman. Bayram quyoni bo'lmoqchimisan? Ammo maktabga yillar davomida mashq qilgan o'quvchilarnigina qabul qilaman. Buni nimasi qiyin? Qarang. Hozir boplayman. Ana shunday, ana shunday qarab turing. Hozir. Eslab qol, bayram quyonining yo'li o'zini anglashdan boshlanadi. Menga qara, Emmi. Menga g'oyib bo'lish trukini o'rgatasanmi? Yo'q, ilojim yo'q. Bularni hammasini sayqallab chiqishim kerak. Seni deb jazolandim. Afsusdaman. Shunchaki uyimga qaytmoqchi edim, xolos. Baribir senda bayram quyoni chiqmaydi. Chunki faqat o'zing o'ylaysan. Boshqalar bilan esa umuman ishing yo'q. Yo'q, gaping noto'g'ri. Tushunsang-chi, shaharda meni ulkan imkoniyatlar kutyapti. Nima bu? Tulkilarmi? Nima bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Mana sizlarga. Qo'rqmay bolalar, butalar bizni himoya qiladi. Bu yerga hali hech kim kira olmagan. Nimalar deyapsiz axir, ular darra bor, bu yerga kirishlari qiyin bo'lmaydi. Vahima qilmang, bu yerga hech kim kira olmaydi. Nimani kutyapsiz? Nimadir qilmasak bo'lmaydi. Voy, unday qilma, yo'q. Bruno, to'xta! To'xta! Voy! Ahmoqlar! Galvarslar! Arra yaxshi ishlayotgandi. Shuni ham uddala olmadingiz. Hoziroq uyga jo'nanglar, davr panda vaqlar. Ko'rdingizmi, butalar juda chidamli. Nima? Yaxshi ham butalarimiz bor. Tulkilar bizdan nima istashyapti o'zi? Oldin bizga sirayam hamla qilishmasdi. O'ylashimcha hammasiga u aybdor. Tulkilarni jahlini chiqargan. Ha? Maxmi? Yo'q, Maxning bunga daxli yo'q. Sabzili bashoratga ko'ra, tulkilar bayramga ziyon yetkazishmoqchi. Yo'q, faqat bu emas. Do'stlarim, bundan keyin hammamiz o'ta ehtiyotkor bo'lmog'imiz lozim. Nima?
hech nima qilmay sabzini g'ajib o'tiraveramizmi? Bunday uslubingiz bilan shaharda bir soniya ham kun ko'ra olmasdingiz. Maks. A? Menga kirish eshigi kalitini olib ber. Nima? Qoidalarchi, men nima? Sen nima? Ha. Tulkilar nimani rejalashtirayotganini bilmoqchiman. Bu ishing yaxshi emas, Emmi. Nimadir qilmasak bo'lmaydi. O'zing shunday demaganmiding? Mendan qarzdorsan. Yaxshi ham shamol bo'lyapti. Tulkilarning uyasiga yaqinlashganimda meni payqashmaydi. Men sen bilan mana. Nima? Shaharliklarga xos qoida, yaxshi do'st topsang, undan hech qachon ayrilma. Ana shunaqa. Yaxshi qoida ekan. Maks? Panjayni top. Voy. Bu bayram sovg'asi. Hey. Qiziq, nima haqida gaplashayotgan ekan? Bayram sovg'asidan nega bizga bermaysiz, oying? Bolalar qovurilgan o'rgimchak va hasharotlarni yeyishadimi? Albatta yeyishadi. Sovg'a ularga quvonch bag'ishlaydi. Har bayramda tuxum yeyish bir ham zerikarli. Balki shundaydir. Nima deyishyapti? Tushunmadim. Nima nisbat kelyapti? Qiyonlar esa mana bu tomondan kelyapti. Voy, qochdik. Quyon voy qani? Qara. Qara. Qani? Masali. Ha. Qayoqqa? Voy. La'nat. O'sha yerga atrofda. Kech bo'lmasidan qochish kerak. Menimcha endi kech. Nima? U yoqni ko'r. Shoshma. Kech qanaqa quyon emas ekan. Bahor iforiga o'xshaydi. Afsus, quyon yegim kelgandi-da. Quyonlarni urut. Oldin menga oltin tuxumni olib keling. Keyin istagancha quyon ovlab yeyaverasiz. Voy, dahshat. Tulkilar oltin tuxumdan xabar topishibdi-da. Endi uni ertayu kech qo'riqlamasak bo'lmaydi. Muqaddas xazinamizni himoya qilamiz. Uni yovuz tulkilarga berib qo'ymaymiz. Senga kelsak, o'rmonga qochib tashvish orttirganing yetmagandek, bu gal meni ham o'zing bilan boshlab ketdingmi? A? Bu fikr mendan chiqdi. Maks shunchaki hamrohlik qildi. U holda ikkingiz ham hoziroq savatlarni tuzatishga borasiz. Hozir jazolashga vaqt yo'q. Maks, sen bilan to'yda Majnun tol yonida uchrashamiz. Xo'p. Voy, Maksni bayram quyonlarini mashg'ulotlariga qabul qilishdi. Nahotki. Rostami? Ha. Zo'r. Ajoyib. Hu-hu. Menchi? Emi, iltimos, 23-chi qoidani unutma. Sen hali yoshsan. Qo'ysangizchi shu qoidalaringizni, Emi bo'lmaganda haftadan bexabar bo'lib o'tiraverardingiz. Udov yurak, jasur va kerak emas, Maks, qo'yaver. Keling, g'oyib bo'lish trukidan boshlaymiz, ha? Kela qoling. Uchishga intilganlar oyoqda mustahkam turishi lozim. U nima degani, tushunmadim. Ha. Men oldin parvoz qilganman, ha? U holda mana bu toshlardan katta tuxum yasash sen uchun qiyinchilik tug'dirmasa kerak. Nima? Tuxum yasashni emas, mashq qilishni istayman. Toshlardan tuxum? Bu yana qanday bema'nilik? Yangi rejangiz ish bermasa,
jazolayman. Ish beradi deb o'ylayman. Hammasini hisoblab chiqdim. Bayramgacha savatlarni to'qib bo'lasizmi? Albatta. Ajoyib bo'ladi. Bolalar bizni maqtab qo'shiqlar kuylashadi, bizni erkalab yeguliklar berishadi. Ehtiyot bo'ling. Doim orzularimni chippakka chiqarasiz. Yana nimani rejalashtirishyapti? Dushmanlarimiz bizni yenga olmaydi. O'quvchilarimiz juda tirishqoq, ularni ko'rib ko'zing quvnaydi. Shundan ham bezori Max bizga yordam beradi deb o'ylayapsanmi? Sabrli bo'ling, sabrli bo'ling. Shunday tur. Xo'p. Yaxshi fikr, ajoyib. Marhamat. Chakki emas. Endi yana bir marta. Faqat tayyor qilarsiz. Buni sira iloji yo'q axir. Toshlarni bir jamiyatdek tasavvur qil. Har bir tosh uni suyab turadigan o'rnini topishi kerak. Shunda u ham boshqalarni suyab turadi. Toshlar ko'p bo'lsa, mosini qayerdan topaman? Mana bundan boshla. Uni diqqat bilan o'rgan va unga mos keladigan toshni izla. Ha, mayli. Men buni o'zim ham bilaman. Xo'pmi? Ehtiyot bo'l. Tezroq, tezroq. Bo'laqal, ot. Tayyor. Ha, oltin tuxumni shu yerga yashirganmisiz? Ko'rsam bo'ladimi? Begonalarni ko'rishi taqiqlanadi. Oy, Maks endi begona emas. Ajoyib. Bu haqiqiy oltinmi? Tegma. Har yili unga barglar qo'shiladi. Yangi bayram quyoni, yangi barg degani. Demak, yil sayin tuxum kattalashib borar ekanda. Ha, va qudratliroq bo'lib boradi. Hermiona xonimning aytishicha, tuxumlar g'oyib bo'lishimiz va tulkilarga qarshi kurashishimiz uchun kuch berar ekan. Agar tulkilar oltin tuxumni o'g'irlashsa, bayram quyonlari g'oyib bo'lishadi. Bayram ham nishonlanmaydi. Tulkilar odamlarga quvonch ulashishmaydi. Aha. Ular tuxumni olisha olmaydi. Ha. Ha? Va mana bu. Ha? Mana yana. Hozir. Aha. Mana voy. Aha. Mana. Topdim. Ajoyib. Yaxshi. Voy, u tuxumni yasa bo'lyapti. Ha? Bo'lishi mumkin emas. Zo'r. U hech qachon yasalmaydi. Mahir ustaning yordami kerak emasmi? Ya, mana bunday. Qo'yilman. Endi sen. Ha, mayli. Zo'r. Davom et. Ho, ho,
Ishla. Ajoyib. Zo'r. Qoyil maqom. Tugatdingmi? Ha, shunday shekilli. Qani bir ko'raylik-chi? Yo'q. To'xtang. Yo'q. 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 Yaxshi. Yur. Ko'rdingmi? Maks bugundan siz bilan mashq qiladi. Nima? Ajoyib, Maks. Tabriklayman. Ajoyib yangilik. Juda xursandman. Barakalla. Bu juda oson-ku. Qarang va o'rganing, do'stlar. Qarang. Sekinroq. Ehtiyot bo'l, Maks. Hop, hop. Hop, voy. Bo'sh kelma. Ajoyib, barakalla. Zo'r. Barakalla, Max. Sakra, Max, sakra. Hop, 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 bulaqon. Voy. Au. Bulaqon, Max. Au. Ajoyib. Bulaqon, shovvas. Barakalla. Xo'sh, endi g'oyib bo'lishtiruvchimi? Uni siri nimada aytasizmi? Ko'zlaringni yum. O'zingni unut va cho'parlardan biriga aylan. Bayram quyonlari beg'araz. Biz quvonch ulashamiz. Ha, tushundim shekilli. Urinib ko'raman. Bo'sh kelma. Maksga qanday bajarishni ko'rsat. Xo'p, ustoz, hozir. Ko'rdingmi? U ham xudbinlik qilgan. Bugun chap tomonim bilan turibman, cho'g'i. G'oyib bo'lish trukini bayramgacha o'zlashtira olarmikin men? O'rgana olmasang, bir yildan keyin imtihon topshirasan. Ilojim yo'q. Yakshanbagacha uyga qaytishim zarur. Oy, nimaga? Jasur quyonlar jamoasiga azob bo'lishim mumkin. Tushunyapsanmi? Jasur quyonlar kim ular? Dov yurak, qo'rqmas quyonlar. Doim bir-birlarini qo'llab-quvvatlashadi. Ha, bayram quyonlariga o'xshabmi? Ha, to'g'ri, shunga o'xshash. Shubhali hech nima ko'rmadingizmi? Yo'q, hamma yoq tinch. Sira tushunmayapman. Aytingchi, bizni ikki kishi qo'riqlaydi, biz esa butalarni qo'riqlaymiz. Bundan nima foyda? Bu bema'nilik emasmi? Maktab qoidalari shunaqa, do'stim. Xo'sh, sen nima qilgan bo'larding? Shaharda biz biror nima o'ylab topgan bo'lardik. Biz haligi biz Ha, topdim. Signalizatsiya o'rnatamiz. Ha? Bu elektr uzatgichlar. Voy! Ularni tutashtirsak unda. Zo'r, to'g'rimi? Ha. Elektr simlarini butalar bo'ylab tortib chiqamiz. Kimdir butalardan o'tishga harakat qilsa, u bizga belgi beradi. Naqadar ajoyib! Juda soz. Hozir sim qidirib ko'raman. Moslamani hoziroq o'rnatamiz. Hozir? Har tong badan tarbiya qilish haqidagi maktabimizda 10-chi qoidasichi. Ba'zi vaziyatlarda qoidalarni buzishga majbur bo'lamiz. Mana, ushla. Tayyor. Bu yoqqa narvonni qo'yishga qarashib yubor. Shoshma. Buni qal, tort. Ishlar yaxshi ketyapti, cho'g'i. Bu yoqqa yaqinroq, yana. Emi, bu senga. Bir saniya. Voy, yo'q. Ko'zoynagim qani? Ko'zoynagim qayerga g'oyib bo'ldi? Shu yerda ekan-ku. Sen haqingda noto'g'ri fikrda bo'lgan ekanman. Sendan ajoyib bayram quyoni chiqadi.
Rahmat. Max Bayram quyoni. Jonimga tegdi. Max, menga yordam berib yubor, iltimos. Menmi? Ha, hozir. Nima qilmoqchisan o'zi? Panjasini qayirib olishini tomosha qilmoqchiman. Bayram quyoni imtihoni haqida unutishiga to'g'ri keladi. Qana, marhamat. Hoy, bo'lish trukni uzoq vaqt mashq qilganmisan, ha? Sen yuqorida, men pastda. Xo'p, mayli. Ha? Uni albatta o'zlashtirishim kerak. Voy! Ey! Voy! Ehtiyot bo'l, Alex. Dahshat! Sal qolsa falokat yuz berardi. Kechir. Ha? Hech kim lat yemadimi? Ha. Yo'q. Kichkina ko'ngilsizlik. Hech kimga ziyon yetmadi. Rahmat. Sovuq suvda cho'milsak agar, yenging yaltirab, tetik bo'larsak. La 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 la. Hey, la la la, qochinglar. Meni g'aflatda qoldirdim. Shunaqami hali? Hozir ko'rasan. Tongdan do'stlar davrasida quvnab yayrash naqadar mazza. Kutma sakragin tezroq, muzdek suv kutar seni. Do'stlar quvnab o'ynarlar, oftobda shodon toblanib, zinor suvda quyonlar, chiniqarlar har tong cho'milar. Zohir, ajoyib! Bolalar, bolalar, 15-chi qoida nima haqida? Tuxum po'chog'ini bo'yasak, bayramda tuxumni bezaymiz. Ha, lekin cho'tkasiz tezroq bo'ladi-da. Har holda. Voy, qanchalar chiroyli. Men ham urinib ko'rsam aylimi? Albatta. Zuhar, rahmat. Menga qara, Emmi, aytchi. Nimani aytay? Senda ham shunday bo'lganmi? Bir narsani orzu qilasan-da, keyin uning senga kerakligiga shubha qilib qolasan. Yo'q, oltin tuxumni ko'rgan odamdan boshlab, doim bayram quyoni bo'lishni orzu qilganman. Ha. Tushunarli. Oy, signalizatsiya! Uyg'oning! Signalizatsiya! Tulkilar tashrif buyurishdi. Yalvars, yana masofani noto'g'ri o'lchagansan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Shunchaki boshqa dastakni tortibman. Lorenz degan aytgandim-ku. Unda nega bu yerda Bruno o'tiribdi? Oba. Ular katapultidan foydalanishmoqchi. Dahshat, butalarimiz bunga mo'ljallanmagan. Hamma ortimdan. Oye, bu ish bermaydi. Ko'p aldirama. Ulgurmaymiz shekilli. Xo'sh, oldin meni yengib ko'r. Ikkinchi marta meni aldolmaysan. Bitta kichkina quyoncham yesa maylimi? Yo'q. Avval oltin tuxumni olib kel, keyin tamom. Tezroq! La'nat! Voy, qayerga uchyapsan? Salom! Landover, tur! Zor! Ajoyib! Ehtiyot bo'l, Alex! Pruzhinali to'shakka, Alex! Tushundim! Tezroq!
Oltin tuxumsiz uyga qayta ko'rmang. Bor, ukangga yordam ber. Qani, qani, bo'la qol. Yo'q. Geldim ahmaqona rejangdan. Rejam ajoyib edi, oyi. Lekin Bruno butalariga tushib signalizatsiyaga tengilib ketdi. He, boshimni qotirma. Doim men aybdor qilasiz, ha? Uyga bor. Bas, yetar. Zor, bopladim. Qoya! Ha! Nimaga? Shermiyona, tulkilar harakatga tushib qolishibdimi? Qiziq. Yaqinroqdan ko'rish lozim. Iltimos, tinchlaning, oyi. Tinchlanmayman. Qayerga ketyapmiz? O'rmondan uzoqroqqa. Quyonlarni ko'rishga ortiq toqatim yo'q. Bayramga hozirlik ko'raman. Yaramas quyonlarni ko'rsam asablarim o'ynab ketyapti. Shaharda dam olmasam bo'lmaydi. Nega hammani nasosini men ko'tarishim kerak? Nima bu? Tulkilar o'rmonni tark etishdi. Endi bayramni nishonlasak bo'ladi. Ajoyib! Ko'rdingmi, tulkilarni bir sunda dodini beraman degandimi? Albatta, bir o'zing. Yo'q, birga harakat qildik-ku. To'xta, Emi. Ha, Max. Ha? Qara nima topdim. Bu seniki, shundaymi? A, ha, meniki, rahmat. Hermiona xonim, kimdir bayram uchun ko'p ish qilgan bo'lsa, u imtihonlardagi g'oyib bo'lish trukini bajarmasa ham bo'ladimi? Yo'q. Agar u qalban biz bilan bo'lsa, g'oyib bo'lish trukini albatta ado etadi. Yaxshilab tozala. Harakat qilyapman u. Qani urinib ko'r. Bo'l. Max, ha? Bu yerda nima qilyapsan? Bo'yim o'zgarmikan deb tekshirib ko'rmoqchi edim. Xo'sh? Yo'q. Mana buni kiyib olsang, biroz balandroq bo'lasan. Rahmat. Kech bo'lganda bu yerda nima qilyapsan? Nima? Ketmoqchimisan? Ha, tulkilar qochib ketishdi, o'rmon tinch. G'oyib bo'lishni esa epla olmayapman. Imtihonlarni keyingi yil topshirasan. Seni o'rning shu yerda, bizning oramizda. Sen ham bayram quyoniga aylanding. Men bezori quyonman, Emmi. Endi sen bizni jamoangmiz. Chindan ham tushunmayapsanmi? Yo'q, tushuntirib ber iltimos. Jamoa men uchun maktabingizdan ko'ra ancha muhimroq. Lekin Xayr, Emmi. Ulkan shahar ifora. Naqadar rajoyib. Va nihoyat yana uyimdaman.
او ketdimi tushunmadim axir u bayram quyoni bo'lmoqchi edi-yu shoshilganlar ba'zan to'g'ri yo'lni ko'ra olmaydilar imtihon oluvchimiz Willy Bolt ko'rinmaydi negadir bugun kech qolyapti Emmy iltimos qarachi Emmy Galvars. Hey, qalaysan? Seni xalak bo'ldi deb o'ylagandik. Seni kimdir olib qochdimi? Hey, samolyotim qani? Qayerlarda yurganding? Bilmaganingiz ma'qul. Hammasi joyidami? Ha, joyida. Jasur quyonlarni hayron qoldirishing uchun ertaga nimalar qilishing kerakligini aniqlading. Rostdanmi? Savati tuxumlar bilan to'ldirishing kerak. Kimni savati to'lsa, o'sha g'olib bo'ladi. Sen uchun bu qiyin emas-ku? Ha, albatta. Buni qayerdan oldingiz? Ertalab almashtirdik. Qandaydir keksa ona tulki 3 ta o'g'li bilan turgan ekan. Yarashdimi? Quyonlar libosi ularga juda yoqib qoldi. Quyonlar libosi? Ulardan biri kiyib ko'rib, yana o'rmonga qaytib ketishdi. O'rmonga qaytishdi? Bu dahshat-ku! Dahshat? Ha, quyonlar maktabi xavf ostida. Quyonlar maktabi? Nima? Qoyil, qayerdan o'rganibdi? Zo'r. Imtihonlarni Willy Bolt qabul qiladi deb o'ylagandik. Willy Boltning tabi qochib qoldi, o'rniga men keldim. Meni ham biroz mazam yo'q, shamollab qolibman. Ismim Ferfer Reinhardt, ma'zur tutasiz. Yaxshi yetib keldingiz, Reinhardt. So'nggi paytlarda tulkilar bezovta qiladigan bo'lib qolishgandi. Dahshat, unda darhol eshikni qulflash lozim. Ha. Imtihonlarni boshlasak bo'laveradi. Albatta, albatta, hammasi tayyor. Bayram quyonlarni sinovda o'tkazadigan ustoz senmisan hali? Seni o'zin tarbiyalab qo'ymasam bo'lmaydi, chog'i. Tezroq qimirlamasang, ona tulkining taomnomasidan joy egallaysan. Yordam bering. He, ovozingni o'chir. Qaring. Mana bu kim? Bular ayyor tulkining izi. Ha. O. Ha, to'g'ri, barakalla. Hamma narsani bilar ekansan, ha? Imtihonning amaliy qismiga o'tamiz. Joyingiz ana bu yerda. Quyonchalar ishtahani ochadi-ya. Orzuyam qilma ketdik. Bayram savatlarimiz bo'lmasin deb atayin sekin ishlayapsanmi? Ha, shoshmay tur hali. Dimlama pishirishni boshlaganimda ahvolingni ko'raman. Teshikni ochdiyapman. Sendan quyonli dimlama pishirmasam otimni boshqa qo'yaman. Boshqa tulkilar quyonlar maktabida. Ulardan biri quyon libosini kiyib olgan, bilaman. Yuring tezroq. Eshikni och, tezroq, hoziroq och. Osh, qayerda izlaymiz? Ahmoqona xarita. Hech nimani topolmayapman. Qayerda ekan? Topdim. Nimani? Quyonlarning kuchi siri shu ekanda. Endi bunga nuqta qo'yamiz. E'tiborli bo'ling. Zor. Ajoyib. To'xtang. Max, to'xtang. Tulkilar maktabda. Imtihon topshirishga xalal berma. Qayerda? Ulardan bittasi quyon kiyimini kiyib olgan. Imtihon uchun Reinhardt. Nima? Ana u. Xayriyat, barchasi rejamizga ko'ra ketyapti. Ehtiyot bo'ling, tuxum o'ta nozik. Oyimning yoniga tezroq. Oltin tuxum. Ularning ortidan bolalar. Ehtiyot bo'ling. Sindirib qo'ymang. Yana sen, ha? Qani eshikni och tezroq. Hech qachon. Aleks, ushla. Kalitni oling. Ololmaysiz. Bo'ldi. Yetar. Sabrim tugadi. Quyonlarni ovlaymiz. Quyonlarni yeymiz. Quyonlarni yeymiz.
Bruno'dan qochib ketolmaysan. Voy! Baqaro, bu yerdaman. Qoil maqom. Qoch! Barakalla. Qoch, qoch! Tezroq! Ushla Erni. Noyob uslub. Ehtiyot bo'l, Erni. Ortingdaman, baqaloq. Baqaloq emasman. Voy, Emi, tezroq qochdik. Emi bilan uni eshikdan uzoqroq qolib ketamiz. Siz esa tuxumni olib yashirasiz. Yaxshi, mana bu ikkisini menga qo'yib bering. Yana chuvchira olmaysan. Bolalar, bu yoqqa keling. Ha! Siz zavqqa tushdingizmi, quyonchalar? Voy, nima? Nima? Oy! Qalaysan? Hayır. Ben bitasını tuttum. Ben Marco Tentak. Ayyor Yavuz tilkilar ormanda yürer doyum. Yaramazlar. Oy. Tomosha boshlandi. Qani boshini poyla. Men ahmoq qila olmaysiz, quyonchilar. Ammo tayyormisiz, ketdik. Tezroq. Zo'r ko'ziga tegdi. Ehtiyot bo'ling, hammamiz birgalikda. Bu yerdan ketish kerak. Tezroq, tezroq. Shoshmay turlaring, uzun quloqlar. Emmi, axir ro'yxatda yo'q-ku. Ehtiyot bo'l, Emmi. Uzun quloq, kemiruvchi yo'qol. Qo'lga tushdingmi? Yordam bering! Yordam beringlar! Max! Qutqar, Max! Max! Yo'q, voy! Och ko'zlik va yovuzlikning oqibati shudir, Tulkivoy. Ferdinand, tur, tuxum ularda. Qutqaring, yordam bering. Oltin tuxumni qaytaring, evaziga mitti moyni beramiz. Yo'q, aslo bera ko'rmang. Tuxumni ularga bering. Rahmat. Endi eshikni och. Men... Men ochaman. Kalitni menga bering, janob. Chaqaroq. Qani, kalitni chiqizchi. Oldin Ernini qo'yib yubor. Mayli, bir vaqtda almashamiz. Ermi! Erni! Ularni bopladik. Yo'q, ushlang! Tuxumni ushlang! Sinib qoladi! Tuxum sinadi! Ushlanglar! Yo'q, yo'q! Max! Max! Xayriyat. Yana narigi dunyoga ravona bo'ldimmi deb o'ylagandim. Tabriklayman, do'stim. Qo'yil maqom. Ajoyib. 33 ta quloqqa tegib o'tding. Bunaqasi oldin sira bo'lmagan. Ajoyib! Bizning qahramonimizsan. Qo'yil! Siz g'olib chiqdingiz. Jamoangiz inoq va hamjihat ekan. Max bizni qutqardi. Qo'yil.
Bir daqiqa, bir daqiqa. Kimdir yetishmayapti? Bu yoqqa kel. Tabriklayman, Emmi. Rahmat. Ushla. Barakalla, Emmi. Buni qarang, eski qoidalarga amal qilmay qo'yishdi. Qo'ysangizcha, birinchi qoida eng zo'ri. Jamoamiz ino, hamjihat, bayram to'lar quvonchu baxtga. Ajoyib. Ajoyib, bayram quyoni ketdi. Senda qanaqa? Naqadar ajoyib. Bayram quyoni ketdi. Zor. Hey, o'z savatingizni toping. Hammangiz uchun yashirganmiz. Shumongami, nahotki sen. Bayram quyoni man to'g'ri topding, do'stim. Bayram quyoni bo'lish naqadar zavqli. Bayram quyoni bo'lishni istasangiz, menga ayting, o'zim yordam beraman. Yura qol, bolalarga shodlik ulashish qanday yaxshi. Bayram quyoni aql bovar qilmaydi. Qani ular? Qo'y maqom. Birinchi B qoidasi. Bayram quyonlari kelganda qayg'u alam ketadi nari. Endi oyimga nima deymiz? Nima derdik? Bizdan bayram quyonlari chiqmas ekan deymiz-da. Ha? Zor. Hasharotli shirinliklar o'zimizga qolar ekan. Ha? Zor. Hasharotli shirinliklar o'zimizga qolar ekan. Ey, to'xta. Ey, voy ey. Ahmoqlar. Mana senga. Film yosh